yana assalomu alaykum hammaga Men hozir yer planetasi Kuana tekasdaman mana shu bir anaqa har qanaqa chiqindi metallardan yasalgan narsalarni tanishtiraman meksikada yasalgan hammasi xo'sh mana eşkilerçi... bu echkilarchi yog' bochkasidan qilinganda to'rt yuz to'qson besh dollar mana bu bir yuz o'n dollar <laughs> mana bu kichkina echkilarchi 40 dollardan yo e 45 besh dollardan ekan keyin ana maydalari yigirma dollardan mana pelikanlar qirq to'qqiz qirq besh dollardan qoyil neksikaia shunaqa atxod narsalardan pul qilib tashlashi juda e, e, anaqa изzобреtаtельni qilinganda yaxshi Ana mana bu <laughs> blu bon teksasni guli o'sha şey, metaldan qilingan eng zo'r ketadigan ekanda gel, mana shu Mana mana orqa tomonda turgan magazinni tuvey qiziqtirib qoldi mana shu tuveynichi bemalol tandir qilib yuborsa bo'ladida non yopishga somsi yopishga faqat tegini prosta kesib tashlaladi bo'ldi 400 dollar turar ekan. anaqa agar ko'p ham zakaz qilsa bo'ladida meksikadan mana bu ham bu yerdachi endi qatta shamol kelayotgani shundaoq ko'rsatadida chunki o'sha shamolga moslab mundoq anaqa o'zgaradi направленияsi mana bu palmani ham lekin sindirib qo'yishibdi yasashnmana mana bu eshiklar ham o'sha yog' bochkadan tayyorlangan bir yuz yigirma besh dollar anu katta pilikan ham e, ikki yuz oltmish besh dollar ekan mana velosipedchi sigirlar oltmish dollar ekan yetmish besh dollar to'tiqush xo'sh bu ichkarida meksikada hammasi qilingan narsalar dekoratsiyalar ro'zg'orni ishlatadigan ko'pdan ko'p narsalar Mana choy bizani choynaklarga o'xshab ketarekan ju ha bu choynaklar 10-15 dollar har qanaqa baholada да juda ajoyib narsalar mana bu shakar yenshiydigan pavder qilishga keyin mana bu parmajani sirri, aniq maydalash uchun keyin uh, mana bu yerda har qanaqa taxtadan qilingan anaqalar mana yurey shaklida bu o'ttiz dollar mana mana bu xo'sh bu 30 o'ttiz dollar keyin mana bu dumalosi bu ham o'ttiz dollar a mana si bu kichkinasichi sakkiz dollar ekan ha bularchi o'zi qadimgi ishlangan o'zi qadimda ishlatilgan xamir oshiga har xil narsalarga ishlatilar ekanda oldin hozir endi dekоratsiya uchun ko'plar ishlatadi mana bu yerda har qanaqa narsalar bu amerikadan o'sha bir xillarida yarsal bo'ladi odamlar uyidagi narsasini sotadi topshirib ketadi o'sha narsalar ham sotiladida ha kerosin lampa sakkiz dollar короче bu yerda tonnalab har xil antikvarar umuman vaqt ham yo'q ko'rib chiqishga xohlasanglar yo'linglar o'tsa bir ko'rasizlar ha по моему mana bu qadimgi anaqa saryog' qiladigan solinadida keyin bundoy chayqaltiriladi man aytgandim manga yozib berishdi mana bu grek dikerson bu xo'jayini mana do'konni telefon nomerlari agar kimdir anvi tandra zakaz qilmoqchi bo'lsa yana boshqa narsa zakaz qilmoqchi bo'lsada olmoqchi bo'lsa savollari bo'lsa mana американский elay mana ajoyib bir do'konga kirib chiqdim atxod metallardan tayyorlanadigan narsalarni ko'rib shu bilan bu videoni ham yakunlaymiz Sog'salomat bo'linglar yaxshi kayfiyatda yuringlar xudo xohlasa keyingi videolarda xabarlashguncha